Assalomu alaykum, do'stlar, sizlar bilan men Ulug'man Nayi. Короче, bugun biz nima? Men mana shu nima o'zimni деревня mdan mer aytganidek, mer aytuvdi endi nima qilay, boshqa деревня ga borib, ana shu деревня ni tunda qo'riqla deyuvdi. Qani, bo'lmasa ketdik. U деревня qayerda bo'lishi kerak? Taxminan bir u yoqlarda bo'lsa kerak. Qani, boraylikchi. Mana деревня ekan, mana ekan. O'zi boramiz, mer bilan uchrashamiz. Mer qayerda bo'lishi mumkin ekan? Yomon katta деревня ekanmi? Mana shu yerda men bir o'zim qo'riqlay olamanmi? IQ darajam yetamikin? Cho'milishyapti yerda. Bulava bo'lganda edi, yorardim. Yo perim yoki sigirim. Qani, anaqalar. Blok ekan. Blok. Qani, chiqamiz bo'lmasa. Buni bu yerga qo'yamiz. Bo'ldi, ketdik. Mer bilan uchrashish kerak. Mer mana shu yerdamiz, qani yo. Bilmasdan paqirni olamiz. Ketdik. Qani, mer bormikin bu shaharda? Bir ikkita житель lar bo'lsa aytish kerak-ku. Qayerdan topaman endi merini? Hoy житель, to'xtab turgin, oldinga ketib olay senga bir ikkita savollarim bor. Hech kim yo'qmi? Hech kim yo'q. To'xtab turgin, ey житель. Yana bir ikkita житель bormikin? U житель kibr ekan. O'lib ketmaydimi? Qani, bitta житель bo'lsa ham yo'q ey. Ana. Bitta. Ey, yo'q, u житель emas ekan. Enderman, qoch. Bitta ham житель yo'q ey. Mayli, bir kungacha mana shu yerda uxlab turamiz. O'zi ketdik. Ey, betimni yuvib turdim ey, ko'tlarimni yuvib olay. To'xtab turlar, yana menjicha yotim kelyapti, yomon betimni ham yuvgim kelmayapti, yotaman. Men uxlab turdim, qani betimni bitta yuvib olay. Mazza suv ham olib olamiz, на всякий случай. Mer qaytaligini so'rash kerak. Bularni yashirin житель lar bormikin a? Житель larni ko'payib ketganini. Hoy fermer, sen mer qayerda yashash kerak, qayerda yashashni bilasanmi? Buncha qidiraverasan. Men nima senga baribir emasmi? Rostdan g'ashim kelyapti, boshim aylanib ketdi. O sen fermer boshingni qara, u telpaging bor ekan. Chilyapmang. Senga ham baribir emasmi? Xo'sh, mermi? Mer tepaga qavatda yashaydi. Tepaga qavatga chiqish uchun orqamdagi tog'lardan chiqasan. Bo'pti, bo'lmasa rahmat. Xo'sh, turay qol. Tepangga buzib qo'ymadim degan umiddaman. Xo'sh, tepaga chiqib bitta ko'ramiz. Chiqib turib qo'yamiz. Qani, tepangga qavat. Tepang qo'nim og'rib ketdi. Endi bittasi ila ketdi. Qo'nim meniki har doim to'g'ri yurishi kerak, chunki men endi parkurni yaxshi bilaman-da, endi tezroq yuraman. Merlar bormikin? Oho, bu yerda ham chop-picha water drop. Mana qildim. O'sirib ham qo'ydim. Ey, mer qayerda? Mermi? Ko'tim ichida. So'kinma. Endi men urasan. Men urmayman, men seni normal so'radim. Qarama. Bo'pti, o'lib ketmaysizmi? Temir golem, mer qayerda bilmaysizmi? La'nati nahoy bo'lib bu yerdan. So'kinmang ey. Mer mana bo'lsa kerak desam yo'q. Merning uyi taxminan unday pastroqlarga tushib kerakchi. Mer. Merni topsam shunchalik azobmi ey? Merning uni uyga bitta ham kirmadim, qani. O'li sindirib qo'ydim, buzib qo'ydim agatini, qani. Mer mana shu yerdamikin? Assalomu alaykum, mer janoblari. Nima? Keldingmi? Короче, bugun sen kech payt tunda bizni qo'riqlab chiqasan. E, salom berishami yo'qmi sizda? E, sen salom bermaysanmi? E, patalinkalar seni. Assalomu alaykum, men aka, sizga ham so'rab beramiz, mana emotsiyam bor bo'lsa, mana salom bo'lmasa, короче. Xo'sh, uyimni ko'rsatib qo'yasizmi? Uyingmi? Eshikka chiqib qarasang, to'g'ringda bo'ladi. Bo'pti, xo'p. Qani, xo'sh, to'g'rimda bo'ladimish. Bo'xti to'g'rimdami? Mana bo'lsa kerak, to'g'ringda deyapti. Qichi. Mana shu bo'lsa kerak, shinamgina ekan, skinimga yarasha. Qani, yo'q, qo'riqlab chiqishga nima birovlar bergan? Lekin nonni ol, non ham beribdi. O, mazza, buncha bemaza. Yana bitta. Oh, cho'milib olay. Suv toshib ketdi. Yo, xo'sh, хорош bo'ldi. Да, uxlab olay, buncha noqulay. Bo'ldi ana. Yotib oldim. Kech payt tushi. Turdim. Oh, уже полночь bo'lib ketibdi. Chiqamiz qani, любойga. Nima uxlamaysiz, Temirgaliyam qo'riqlamaysizmi подолгdan sizni? Moblar ana, ana, kim? Qani, kim? Kim mana u? Ye podaringga. Tegishma jitellarimga, padaringga. Est. Qani, hech kim demayaptimi sizga? Yo'q, demayapti, qutqar. E, tur aytib qo'ysang o'lasanmi? E, yo'q, kuching yetmayapti, yordamlashmaysanmi? Bu narsani seni menga aytganmi? Ha, bu shu ishni menga mer aytgan. Qoch, qarab Endermanni ko'ziga. Qani, e, qoch. Ko'ziga qaratmoqchi bo'lyapti. Qani, yana qayerda zombi? Senlar padalangga la'nat. Kelish нахуй любой. Ma. Yeb tura qolay la'nat. Qoch. Qoch, uka, qoch. Chimayta hordig'imni aniq bo'lay. Kir, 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 kir. Ey, хорош, ey. Ozgina qiyin bo'lyapti, ha, mayli. O'lib qolsam, и o'lib qoldim. Voy, хорош, bu yerda точка возрождения bor. Yes, хорош, eshigini ochiq qoldirib ketdim. O'lganimni mer bilib qolsa, bilmadim. Bitta bo'lsa ham qilich ham bormikin? Yo'q ekan. Qayerda o'ldim endi men, do'stlar? Tepaga chiqish kerak. Mushtlashib ham qo'yaveraman men. Javob. Tezroq borib narsalarimni olmasam, uni tezroq qaytarishim ham kerak. Sindirib yana shuni joyida sindirdim. Xo'p, короче, и Yordamga. Padaringga mushtlashasizmi? Hop, yoni uchirib yuboryapti. И ikkiga birmi, xo'sh. Yaqinlashib meni yarimta qoch. E, bu yoqqa kel. E, tirik qalay. Qanaqa boraman seni oldingga? Jonim. И yana turib qoldim. Xo'sh. Ertaman tushishini kutishim kerak. Xo'sh, jim. Beraymiz. Tirik qalay la'nat. Xo'sh. Mer bilmadi. Shekilli endi merni oldiga boramiz. Merni oldiga borganimda sizlarga xabar ber. Xo'sh, men merni oldiga kelib oldim. Qani? Assalomu alaykum, mer, men hammasini qo'riqlab chiqdim. Qo'riqlab chiqdingmi? Bo'lmasa ketaver, o'zingni деревня dagi merlarning oldiga borib, ishimni qildim desang, senga bir стак изумруд beradi. E, хорош, e, rahmat. Emma, kal boshingizga, kal. Qo'riqchilar! E, bo'lmay ketdim, ketdim, ketdim. Bir стак menga ozda, men qo'riqlaganim yo'q. Narsalarim qani? Narsa joyiga qo'yib qo'ymadim, men ularni просто yo'q yubordim. Qochdik, do'stlar, qochdik. Qochdik, bo'lmasa do'stlar, bu qishloqqa qaytib kelmayman degan umiddaman. Sizlar bilan Ulug'bek bo'ldi. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr.